İlgara haber bergenimizdek Buxoroda yoshlar o'rtasida havoli quroldan o'q otish sport turi bo'yicha O'zbekiston chempionati musobaqasi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining Respublika texnik va amaliy sport turlari markazi kalendar rejasiga asosan Buxoro viloyati kengashi tasarrufidagi viloyat texnik va amaliy sport turi markazining o'q otish turi negizida o'tkazilgan musobaqalarda respublikamizning barcha viloyatlaridan 100 nafardan ortiq eng mohir merganlar ishtirok etishdi. Musobaqa davomida ishtirokchilar o'z mahoratlarini namoyish etish orqali yurtimizda mazkur sportning yoshlar o'rtasida tobora ommalashib borayotganini namoyish etishdi. PP3 mashqida qizlar o'rtasida 3-chi o'rin Ergashev va Iklima Namangan viloyatidan. Musobaqaning yakuniy natijasiga ko'ra Toshkent viloyati terma jamoasi faxrli 1-chi o'rinni egalladi. Farg'ona viloyati terma jamoasi 2-chi o'rinni hamda Namangan viloyatidan tashrif buyurgan merganlar jamoasi faxrli 3-chi o'rinni egallashdi. Musobaqada sovrindorlarga Vatanparvar tashkilotining markaziy kengashi hamda Buxoro viloyati kengashining diplom, medal hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari topshirildi. Barchalaringizni mana bugun musobaqa bilan qizg'in samimiy tabriklayman. Men bilamanki bu musobaqada eng kuchlilarimiz g'olib bo'ldi deymiz. Kelgusida mazkur g'oliblarimiz yurtimiz bayrog'ini yuqori ko'klarga ko'tarasizlar degan umidda bizlar. Barchalaringizni kirib kelayotgan Vatanparvar tashkilotining 23 noyabr kuni bilan viloyat kengashi Buxoro viloyati Vatanparvar tashkiloti nomidan samimiy tabriklayman. Barchaga ishlarda omad tilaymiz. Mazkur musobaqa nafaqat yurtimizda havoli quroldan o'q otish sport turini rivojlantirish, balki bo'lajak harbiylar orasida jangovar tayyorgarlikni oshirish va mazkur sport turida mahoratli sportchilarni tayyorlash orqali ularning jahon chempionatlarida munosib ishtirokini ta'minlashga ham xizmat qildi. Musobaqa g'oliblari orasidan O'zbekiston terma jamoasi uchun sportchilar saralab olindi.